Assalomu alaykum, Ko'ruvchi kanal obunachilar. Mana Surxondaryo viloyatida Uzun mol bozoridamiz. Sarkara kirganiga 3000 so'mdan deyapti. 40 ga ham oborib so'ysalar bo'ladi. Mana semiz. Mol qo'shgan chiroyli mol. Davom etsin. Qiziqqanlar uchun rossiyskiy ichimiz ham bor ekan. 5 million so'm naqd qo'yapti akamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz, soni cheksiz. Egalari nomeri 70lik 108 22 28. Bemalol telefon qilaverasizlar.